Burada kişilik cemiyetinde yaşayabiliriz. Allah bergen nimetler içinden nimetini hem Allah bizge nasip etti. Ve bu cemiyette biz Resulümüzün bergen talimatları gapirsak yaxshi gaplarni gapirishlikka mukallaf ekanligimiz. Agar yaxshi gaplarni gapirishlik qo'limizdan kelmasa, g'iybat qilmas, tilni saqlashlikka buyurilganligimizni payg'ambarimiz ta'lim beryapti. Demak, bugungi suhbatimiz hammamiz uchun eng dolzarb mavzulardan bo'lgan til ofatlari to'g'risida Alloh qodir bo'lguncha to'xtalib o'tamiz. Parvardigor Jalla va Aloning biz bandalarga in'om etgan ne'matlari juda ham ko'p. Ana o'sha ne'matlardan biri nutq ne'mati. Nutqni bu demak til orqali ifoda qilamiz. Mana Allohning kalomi, Allohning Rasulining nasihatini til orqali sizga eslatyapmiz, yetkazyapmiz. Demak, bu til bilan biz tilni yaxshilikka targ'ib qilib, yaxshi narsalarga ishlatsak, dunyo saodati ham, oxirat saodati ham nasib etadi. Bil'aks, aksincha biz tilni moroyoni ishlarga sarflasak, ertaga oqibatda obro'yimiz ham, dunyodagi holatimiz ham va oxiratdagi oqibatimiz ham yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun bu birgina suyaksiz bo'lgan bir parcha bo'sh tilimiz. Lekin bu til bilan biz dinga kirishligimiz ham mumkin va mana shu til bilan dindan chiqib ketishligimiz ham mumkin. Alloh saqlasin. Shuning uchun Qur'oni Karimda ham payg'ambar alayhissalom bu nasihatlarida ham doimo til haqida juda ko'p nasihatni bizga bayon qiladilar. Hazrati payg'ambar alayhissalomdan Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu rivoyat qilib aytadilar. Bir kuni payg'ambar alayhissalom mendan so'radilar: "Ey Muaz, dinimizda ishning boshi nima bilasan?" "Allohu va rasuluhu a'lam, ya Rasululloh, nima?" Shunda payg'ambar alayhissalom ikkinchi bor gapirdilar: "Ey Muaz, dinning asosi nima bilasan?" Allohu va rasuluhu a'lam, bilmayman ya rasululloh. Shunda uchinchi bor payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar: "Ey namoz, dinimizning cho'qqisi nima bilasan?" Allohu va rasuluhu a'lam, ya rasululloh, bilmayman. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar: "Bu dinning cho'qqisi ham, dinning boshi ham va albatta dinning asosi ham tilni saqlashlik" deb payg'ambarimiz ham qildilar. Demak, azizlar, tilga erk bermaslik, tilni saqlashlik qoni o'zimiz uchun foyda ekanligini payg'ambarimiz ta'lim beryaptilar. Dinning asosi ham tilni saqlashlik, dinning cho'qqisi ham tilni saqlashlik va dinning boshi ham tilni saqlashlik ekanligini payg'ambarimiz Hazrati Muoz ibn Jabal roziyallohu anhuga ta'lim berdilar. Shunda nima dedilar Hazrati Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, biz hali gapiradigan gaplarimizdan ham javob beramizmi?" deganlarida payg'ambar alayhissalotu vassalom: "Sakalatga ummuk, ey onang senga yig'lasin Muoz, bilmaysanmi qiyomat kuni insonlarni
istediyorum narsalardan biri til degan ekanlar. Demak, bu tilni azizlar yaxshilikka ishlatdik. Tilni faqatgina xayrli amallarga, amru ma'ruf, nahyi munkar, chiroyli nasihat, chiroyli ulfatchilik, chiroyli mehr-oqibat, chiroyli siylai rahim boringki yaxshilikka ishlating. Bil aks, aksincha tilning ofatiga tilni muhtavo qilsangiz, ertaga oqibati nima bo'lishini payg'ambar alayhissalotu vassalom uyidagi hadisda bizga bayon qilib aytadilar. Iza asbaha ibnu adam tong otsa har kuni فَإِنَّ الْأَعْضَاءَ كُلَّهَا تُكَفِّرُ الْلِسَانَ Her gün tam vakırganda adam bolası insonning tana a'zolarining barchalari tilga tanbih berarkan, qo'limiz ham, oyog'imiz ham, ko'zimiz ham boriki jasadni hammasi tilga tanbih berarkan, nima derkan? Rasulimiz aytadilar: Taqul ittaqillahi fino. Oy til, bizi haqqimizda Allohdan qo'rqin. Fa in istaqamta istaqamna. Agar sen to'g'ri bo'lsang, to'g'ri gaplarni aytsang, yaxshi nasihatlarni gapirsang, istaqamna biz ham xotirjam bo'lamiz. Va in marhamat qildi payg'ambar alayhissalotu vassalom. Agar san egri bo'lsang, bukri bo'lsang, biz ham bukri bo'lamiz, egri bo'lamiz deb tanadagi a'zolarimiz tilga har doim mana shunday munojot qilar ekan. Haqiqatan shunday. Tilimiz bilan bilib bilmasdan birovga asiyat berib qo'yamiz. Tilimiz bilan birovni bilib bilmasdan gapirib qo'yamiz. Tilimiz bilan nimaiki keladigan bo'lsa boshimizga, xayrli amal bo'lsa ham tilimizdan keladi. Shirin suhbat bo'lsangiz, ko'chada ham ko'rgan katta ham kichik ham assalomu alaykum falonchi aka deydi. Nimaga? Tilimiz shirin. Tilimiz birovga orqasidan gapirmagan. Tilimiz bilan birovga aziyat bermaganmiz. Agar tilimiz bilan birovga aziyat bergan bo'lsak, birovni g'iybat qilgan bo'lsak, hamma odam bizdan uzoqlashadi. Bizdan qochadi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Har bir a'zo, har tong tilga qarab mana shunday murojaat qiladi. Sen to'g'ri bo'lsang, biz xotirjam to'g'ri bo'lamiz. Sen egri bo'lsang, biz ham egri bo'lamiz" deb a'zolarimiz shunday nido qilishiga payg'ambarimiz marhamat qildi. Demak, azizlar, tilni har narsaga emas, tilni faqatgina yaxshilikka, ezgulikka, odamlarga manfaat keladigan, odamlarga manfaat keltiradigan xayrli ishlarga demak burishligimiz kerak. Alloh nima deyapti? Alloh jalla va Qur'oni Karimda astaizu billah ya ayyuhal lazina amanu taqullah va qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum va yaghfir lakum dhunubakum. Sadaqallohu azim. Alloh aytadi: "Oy iymon keltirgan mu'minlar, oy musulmonlar, Allohdan taqvo qilinglar va to'g'ri gapni gapiringlar, to'g'ri so'zlanglar. Shunda Alloh sizlarning ishinglarni yuslih lakum a'malakum, ishinglarni to'g'rilab qo'yadi. Hattoki ishimizdagi rivoj ham, ishimizdagi oldinga bosish ham, ishimizdagi faiz
ham barakot ham tilimizning to'g'riligiga bog'liq ekan. Qaysi kasb bo'lishan qat'iy nazar, demak tilimizni yolg'on gapga, yolg'on so'zlarga va tilning ofatlari bo'lgan g'iybat o'sha fitnalarga burmaylik. Oqibat yaxshi bo'lmaydi. Parvardigor jallalari aytibdi: "To'g'ri gaplarni so'zlang, shunda shoyat Alloh ishingizni o'nglar va gunohlaringizni mag'firat etur" deb marhamat qiladi Ahzob surasida. Demak, ishimizning rivoji ham, tijoratimizning foydasi ham va har bir holatdagi, demak, bizning islohimiz birinchi navbatda tilimizdan chiqayotgan so'zlarning to'g'riligiga chambarchas bog'liq ekan aziz. Xo'p, bugungi kunda biz aynan mana shu tilimizda, bu tilimiz qaysi ofatlarga ro'baro bo'lib qolyapti? Tilning ofatlari nima? Tilning ofatlarining birinchisi g'iybat. Birovni g'iybat qilsangiz, tilingiz ofatga mubtalo bo'ladi. Ikkinchisi o'sha, birovni o'sha qilsangiz, tilingiz ofatga mubtalo bo'ladi. Uchinchisi bo'xton. Birovga bo'xton qilsangiz, tilingiz bilin ofatga mubtalo bo'ldi. Tilning ofatga mubtalo bo'lgani butun vujudning ofatga mubtalo bo'lgani. Va to'rtinchisi yolg'on so'z. Yolg'on so'z gapirishlik ham tilni ofatga mubtalo bo'lganligi. Beshinchisi tuhmat. Oltinchisi qazir. Yettinchisi chaqimchilik. Va hokazo shunga o'xshash illatlar hammasi tilning ofati, tilning ofatga mubtalo bo'lganligi Alloh saqlasin. Xo'p, bu ofatlar to'g'risida azgina to'xtalib o'tamiz. Salafi solihinlardan birlari aytgan ekan, odam zotni gapirayotgan gapi ham doriga o'xshaydi. Me'yorida gapirsangiz, u malham. Me'yoridan oshib ketsa u koni zarar degan ekanlar. Haqiqatan shunday. Tilimizga chiroyli erk bermasdan, tilimizni idora qilib, gapiradigan gapimizning bitta gapni 99 ta qatlagi bo'ladi azizlar. Mana bu joyga chiqib gapirishlik oson emas. Bu joyda gaplarni gapirayotgan paytimizda mana bu joyimizdan minglab fikrlar o'tadi. Man birovni shaxsiyatiga tegib qo'ymayotganmi? Yoinki man bu joyda Allohning kalomidagi berilayotgan ma'noni g'aliz bir xatoga yo'l qo'yib qo'ymayotganmi? Yoinki Rasulullohning hadislariga xilof bir ma'no berib qo'ymayotganmi? Mingta mas'uliyat bor. Bitta gapni 99 ta pallaga bo'ladi. Ana o'sha pallalardan bittasi nojo'ya agar gapirilib ketsa, ertaga bu boshimizga balo olib keladi. Inchunin bizga ham. Shuning uchun gapirayotganda yetti marta o'ylab, ana undan keyin hammasini fikrda jamlab, undan keyin jamoatga yetkazadi. Bu joydagi gaplarni gapirib, ertaga xatoga yo'l qo'yib qo'yib, yoinki shariatda yo'q narsani gapirib qo'yib, ertaga Xudoning oldida tilimizdan osilishidan biz ham qo'rqamiz. Va inchunin boshqalarga ham shu misol: davrada bo'lasizmi, ulfatchilikda bo'lasizmi, o'yda bo'lasizmi, tilni nihoyat darajada erk bermasdan o'zining me'yorida ishlating. Demak, tilning ofatlaridan birinchisi bu g'iybat. Alloh saqlasin. G'iybat nima? G'iybat bir insonning yo'qligida u yoqtirmaydigan so'z bilan gapirishlik. Masalan, o'tirganingizda palonchi
biling o'sha odamni g'iybat qilgan bo'lasiz. O'sha odamdan uzr so'ramaguncha Alloh gunohimizni kechirmaydi. Chunki bu banda bilan bandaning o'rtasidagi sodir bo'layotgan gunoh. Ana endi g'iybat to'g'risida Alloh bizga nima deydi? Alloh jalla va ala aytadi: "Sami'tu billah va la yaqta'u ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullah." Sallallahu alayhi ve sellem. Alloh aytadi Hucurat surasida: "Oy bandalar, bir-birilarni orqalaridan g'iybat qilmasin. Sizlardan biror kishi o'lgan do'stini, go'shtini mayit holatda, o'limlik holatda yeyishini xohlaydimi?" Hech kim xohlamaydi. O'zining birodarini go'shtini o'limlik holatda yeyishini xohlaydimi? Xohlamaysizlar, xohlamaydi Alloh aytibdi. Uni yomon ko'rasiz-ku. Axir Allohdan qo'rqinglar, g'iybatdan saqlaninglar deb Alloh bizga qo'yib berdi. Mana shu oyatda azizlar, biz ham bu dinimizga oddiy xil bo'lib qolgan. Xudo saqlasin. Orqasidan gapirishligimiz, g'iybat qilishligimiz oddiy hol bo'lib qolyapti. Lekin mana shu g'iybatimiz o'zimizning ana o'sha birodarimizni go'shtini o'limlik holatda, mayit holatda yeganlik bilan barobar ekan. Kim mayit holatda o'zining do'stini go'shtini yeyishini xohlaydi? Yeyishini xohlamaydi. Ana o'shanday jirkanchli narsa ekanligini Allah bizga ta'lim beryapti. Birovning orqasidan g'iybat qilish, birovning orqasidan fitna qilish, birovning orqasidan mana shunday o'shak yuritishlik birodarining go'shtini o'limlik holatda yeyishlikdek jirkanchli ish deyapti Alloh. Jirkanchlik deyapti. Birovning orqasidan g'iybat qilmanglar deyapti. Ertaga mayli uning kamchiligi bo'lsa, Allohning oldida o'zi javob beradi. Allohning oldida u mas'uliyatli bo'ladi. Fakarihtum, yomon ko'ringlar bir-biringlarni orqangizdan g'iybat qilishlikni. Bir-biringlarni orqangizdan gapirishlikni yomon ko'ringlar, bu jirkanchli narsa. Bundan uzoq bo'linglar deb Alloh bizga ta'lim beryapti. Namoz o'qisangiz namoz o'qisangiz, birovning o'rtasida o'shak yuritsak, o'qiyotgan namozimiz nima bo'ladi? Beayb Parvardigor, hammani aybi bor. Lekin aybimizni e'tirof etib, Allohga iltijo qilaylik. Birovni aybini yoki birovni kamchiligini emas, o'zimizni aybimizni axtaraylik. Falon joyda men shunday gunoh qilgandim. Allohim o'zing kechirgin deb o'zimizni aybimizni isloh qildik. Hammamizda gunohimiz bor. Men ham gunohim bor. Hammamizda kamchiligimiz bor. Men ham kamchiligim bor. O'yinlikda mana shu ishni qilgandim. Ertaga Allohim shu ishim uchun men malomat qilib qaysi azoblarga duchor bo'lmasin degan. Ey Allohim o'zing kechirgin deb o'zimizni aybimizni o'zimizga axtaraylik azizlar. Ana o'shanda yuksalamiz. O'shanda iymonimiz ziyoda bo'ladi. Qo'ying birovni aybini. Aybi bo'lsa o'zining oyog'i bilan osilar ertaga dorga. Birovning aybini, nuqsonini bo'yningizga olib nima qilasiz? Minglab o'zimizning gunohlarimiz turgan paytida birovni orqasidan gapirib nima qilasiz? Kerak emas. Rasulullohning so'ziga quloq bering. Payg'ambar alayhissalotu vassalom nima dedilar?
Atadurruna mina al-ghibah. Peygamberimiz aytadilar, ghibah nima bilasizmi? Allohu va rasuluhu a'lam. Ya Rasululloh, bilmaymiz, ghibah nima? Peygamberimiz aytadilar, qala al-ghibah zikruka akhaka bima yakra. Ghibah bu o'zingning birodaringni eshitsa dili ranjiydigan bir sifat bilan orqasidan gapirishligini bu g'iybat dedilar. Falonchimi? Yo'q, qo'y, u odam emas. U falon piston deb gapirdingizmi? G'iybat bo'ldi. O'sha odam to sizni kechirmaguncha Allohga kirilgan dindi joyimiz. O'sha g'iybatimiz gunohi kechirilmaydi modomiki o'sha odam rozi bo'lmaguncha. Rasulullohning ta'limotlariga keltiradi. Birodaringni eshitganda dili ranjiydigan gaplar bilan orqasidan gapirishing mana shu g'iybat dedilar. Sahobalar nima dedi? Ya Rasululloh. Afa ra'ayta in kana fi akhihi ma'akum. Ya Rasululloh. O'sha aytayotgan sifatlar o'sha birodarimizda bo'lsa ham g'iybat bo'ladimi? Rasululloh nima dedilar? In kana fihi ma taqulu faqat ifta'tahu. Agar o'sha sifat birodaringda bor bo'lsa, bilgin g'iybat qilibsan dedilar. O'sha sifat, o'sha ayb, o'sha nuqson o'sha birodaringda bor bo'lsa, bilgin sen g'iybat qilibsan. Sifat emas, g'iybatini qilib qo'yibsan. Va inka va illam yakun fihi faqat bahattahu. Agar o'sha sifat o'sha birodaringda yo'q bo'lsa, bo'xton qilgan bo'libsan dedi payg'ambarimiz. Alloh saqlasin. Imom Muslim rivoyatida kelgan hadis. Ha azizlar, demak bu tilning ofatining birinchisi g'iybat ekan. G'iybatdan ehtiyot bo'laylik. G'iybatdan ehtiyot bo'laylik. Bu suyaksiz til qo'yib bersangiz nimalar demaydi? Bu suyaksiz til qo'yib bersangiz kimlarning orqasidan doston-doston g'iybatlarni qilaydi? Shuning uchun mana shu bir parcha go'shtning xatosi tufayli do'zaxga yuztuban mahkum bo'lib qolishdan ehtiyot bo'laylik azizlar. Inchunin o'zimiz ham bilib bilmasdan ba'zan u deymiz, bu deymiz, bandamiz. Lekin ehtiyot bo'lishlikka harakat qilaylik azizlar. Endi qiyomatning holatini bir esga olaylik. Xo'p, g'iybat qilindi. G'iybat qilgan odamdan, g'iybat qilingan odamdan uzr so'ramasdan o'tib ketilsa nima bo'ladi? Payg'ambarimizning aytgan so'zlariga quloq bering. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan Abu Ummona al-Bohidi radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Qiyomat kuni bo'lganda bandalarning nomi amoli savob kitoblari shunday ochiq holatda qo'llariga berilarkan. Bizni savobimizni yozib turgan munkar nakirlar bor yelkamizda azizlar. Gunohlarimizni yozib turgan munkar nakir maloikalari bor. Qiyomat kuni bo'lganda savobli amallarimiz kitobati shunday qo'limizga ochiq holatda berilarkan. Mana shunday. Bandasi qararkanda mana shunday kitobatiga qarab savobli amallarimizni ko'z tasharkanda ya Robbi, men bu dunyoda katta katta savobli ishlarni qilgandim, qani savoblarim? Banda aytarkan, chunki qilgan savoblarni hamma biladi. Birovning mushkulini oson qilgansiz, birovni demak hojatini chiqargansiz, yetimning boshini silagansiz, siylaga rahm qilgansiz, xayr ehson qilgansiz,
boyagi siylai rahmdan tortib barcha ishlarni qilgansiz hajdan tortib, lekin ana o'sha savobli kitobatda savobli amallarning ba'zilari yo'qolib qolar ekan. Yo'qolgan holatda turar ekanda bandasi aytadi: "Ey Allohim, falon savobli ishim, falon savobli amalim qani bu joyda yo'q? Men vaholanki bu dunyoda qilganman. O'zingning roziliging uchun qilganman, lekin bu joyda savobli amallarim yo'q" deganda Alloh nima deydi? Alloh aytadi: "Savobli amallarni qilgansan banda. Lekin savobli amallar bilan birgalikda falon bandani, falonchi bandani g'iybat qilgansan. U bandani o'sha ana o'sha qilgan g'iybatining evaziga, qilingan g'iybatlarning evaziga gunohlari kechirilgan. Gunohlari qolmagandan keyin unga endi o'sha qilingan g'iybatning evaziga sani savobli amaling unga o'tkazildi" derkan. G'iybat qilingan odam aytadi: "Ey, gapirma, qo'y, gunohim to'kma, palonchining gunohini bo'yningga olasan" degan hadis bu. Ana o'sha g'iybat qilingan odamning gunohlari to'kilar ekan. Gunohlari to'kilgandan keyin, gunohi qolmagandan keyin Alloh savobli amallaridan g'iybat qilinganga o'tkazib qo'yayotgan g'iybat qiluvchining savobli amalini. Ana ko'rdingmi azizlar, biz bilib bilmasdan qilgan ozgina xatoyimiz tufayli yillar mobaynida qilgan savobli amallarimiz boshqalarga hadoya bo'lib ketsa, boshqalarga o'tib ketsa, bundan og'ir fojia bo'lishi mumkinmi? Chunki qiyomat kuni pashshaday joningizga aro kelishlik uchun savobga mahtal bo'lib turiladigan onlar o'rdanlar. Mana o'sha paytda har bir inson savobga muhtoj bo'lib turganda katta-katta savoblar qo'lga o'tib ketsa, bundan og'ir musibat bo'ladi. Ana bu g'iybatning qo'shtirmoq ichidagi mahsuli. Bu tenning ofatlardan birinchisi. Ikkinchisi, bu qazif, tuhmat, yolg'on. Qazif deb bir musulmon odamni, pok musulmon odamni demak, fahsh ishlarda ayblab tuhmat qilishlikka aytiladi. Bugungi kunda jamiyatimizda ham uchrayapti. Bilib bilmasdan tuhmatlar qilinadi. Bilib bilmasdan yosh oilalarning o'rtasida ishonch yo'qolib, bir-biriga fahshga nisbat beryapti. Alloh saqlasin. Xiyonatga nisbat beryapti. Lekin aziz yoshlar, mana aytadigan nasihatim: avvalo qo'shgan qo'shog'ingiz bilan qo'sha qaring, lekin turmushning mushti kelgan paytida ham tilga erk berib fahsh ishda, isbotingiz bo'lmasa turli munkar ishlarda ifk to'qimang ahli ayolga nisbatan. Yoyinki ahli ayollar ham erkaklarga nisbatan ifk, fitna to'g'rimasin. Ming afsuski, bugungi kunda axborot rivojlangan davrda yashayapmiz. Telefon orqali turli kimsalar bilan gaplashishning oqibatida oilada ifklar paydo bo'lyapti. Ifklar degan fitnalar. Hali er xotinini xiyonatda ayblagan, hali xotin erini xiyonatda ayblagan, isboti dalili bo'lmasa ifkda birovni ayblamaylik azizlar. Bu ifk yomon narsa. Ya'ni fahshga nisbat berib tuhmat qilishlik. Bu narsa Rasulimizning zamonlarida ham bo'lib o'tdi azizlar. Oyisha onamiz
radiyallohu anhu anho aytadilar, bir kuni g'azovatdan qaytib kelayotganimizda, Madinaga qaytayotganimizda bir vodiyga tushdik, dam olgan sahobalar va Rasululloh boshchiligidagi hamma mu'min musulmonlar. Va vodiyda kechasi tunab, tun yarmidan oqqanda jar soldi, turinglar, yuramiz Madinaga qaytamiz. Oyisha onamiz aytadilar, tabiiyki man ham bu jarjining ovozini eshitib, tahorat ushlatgani uzoqroq joyga bordim dedi. Tahorat ushlatgan uzoqroq joyga borib, tahoratni ushlatib, tahoratni qilib, qaytayotsam bo'yindagi munchoq yo'q. Keyin ayolligimga borib, munchoqni axtarib, o'sha joyda birqancha vaqt qolib ketdim. Qaytib kelsam karvondan asar yo'q, karvon hammasi sahobi ikromlar Madinaga yurib bo'lgan. Oyisha onamizni u paytda payg'ambar alayhisolamning jufti halollarini Xavtajda olib yurgan. Xavtaj degan mana shunday mana bu minbarga o'xshash, minbar atroflari to'silgan, tuyaning ustiga ortiladigan bu o'tiriladigan ayollar mahramlardan saqlanib o'tiriladigan bu o'tiradigan joy Xavtaj. Oyisha onamizni og'irligi katta bo'lmagan Xavtajni ko'tarib tuyaga ortgan, ichida Oyisha onamiz bor degan karvon sahobiy ikromlar Rasululloh hammalari ketgan. Oyisha onamiz aytadilar, "Men dedilar, ana o'sha joyda kesim hech kim yo'q. Albatta meni axtarib keladi deb o'sha joyda o'tirdim" dedilar. O'tirib uyquga ko'zim ketibdi. Uyquga ko'zim ketibdi va bir payt men bir sharpani eshitdim. Sharpani eshitgandim. U inson inna lillahi va inna ilayhi rojiun deydi. Shunda men ko'zimni ochsam bir erkak kishi mendan uzoqda turib mana shu kalimani aytgandan keyin darhol yuzimni to'sdim. U odam payg'ambar alayhisolatu vasallamning sahobiy ikromlaridan, ya'ni Rasulullohning buyuk sahobiy ikromlaridan Safvon ibn Mu'attab radhiyallohu anhu edi. Bu zotning vazifasi karvonlarni orqada qolgan karvonlarni yuklarni qolganlarni yig'ishtirib yuradigan vazifador edi. Ni ko'z bilan ko'rsinki payg'ambarimiz jufti halollari Safvon ibn Mu'attab al-Mu'attab radhiyallohu anhu Oyisha onamizni ko'rib inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb ko'zlariga ishonmasdan ana undan keyin tuyani olib keldilar va tuyani cho'ktirdilar. Oyisha onamizga gapirgani yo'q. Tuyaga Oyisha onamiz chiqdilar va tuyani yetaklab ketdilar. O'rtada muloqot ham bo'lgan yo'q. Mana shu holatni ko'rib Ubay ibn Salul boshlaydigan munofiqlar Oyisha onamizni taqishga nisbat berib Madinada fitna tarqatdi. Ifk tarqatdi. Buni ilk voqeasi deyiladi islomda. Va Madinada fitna tarqatdi. Oyisha onamizni taqishga nisbat berdi munofiqlar. Ubay ibn Salul boshlaydigan munofiqlar. Oyisha onamiz o'zi Madinaga kelib kasal bo'lib qoldi. Bir oy yotib qoladi Oyisha onamiz kasal bo'lganda. Va Madinaning munavvarida kundan-kun fitna ko'payardi. Kundan-kunga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qanchalik og'ir bo'lganligini tasavvur qilib ko'ring. Boshqa paytlarda Oyisha onamiz azgina betob bo'lsa-da, payg'ambarimiz butun vujud bilan mehr berib, Oyisha onamizga dalda berardi, ko'mak berardi. Va Oyisha onamiz esa bu safar betob yotibdi Rasululloh eshikdan shunday kirardi. Nima derdilar? Oyisha onamiz aytadilar, payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, qalay buni ahvoli? Oyisha onamizga gapirmasdilar. Yonida turgan ansoriy ayollarga shunday derdilar, Rasululloh chiqib ketadilar. Tabiiyki bu narsa Oyisha onamizga og'ir botadi. Lekin Oyisha onamiz bu fitnadan xabari yo'q.
Shunda kunlardan bir kuni ansoriy ayollardan birlari Oyisha onamizga voqea aytib beradi. Ey Oyisha, Madinada mana shunday fitna tarqaldi. Alloh ham men Rasulullohga zarracha xiyonat qilganim yo'q. Rasulullohni chaqiring deganlarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tashqariga chiqib ketgandi. Shunda Oyisha onamiz ijoza so'rab o'ylariga ketdi. O'ylariga borib otalariga aytdilar, "Ya otalariga Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'lgan, ey otajon, Rasulullohga ayting, men pokman, xiyonatdan asar ham menda bo'lmagan. Ey qizim, Rasulullohga men nima deyman?" Otalar shu gapni aytganlaridagi onalariga aytdilar, Ummu Rumonga, "Ey onajon, men pokman, men xiyonat qilmaganman Rasulullohga. Ayting" deganlarida onalar nima dedi? Qizim endi xonadonda bo'ladigan shunaqangi bir o'shaydi shunaqangi fitnalar bo'ladi, e'tibor qilmang Rasulullohga nima deyman dedi. Oyisha onamiz hafsalalar bir bo'lib yana o'ylariga keldilar qaytib. O'ylariga kelganlaridan keyin payg'ambar alayhisolatu vassalom bu narsa juda ham og'ir bo'ldi Rasulullohga. Hattoki payg'ambar alayhisolatu vassalom ham insondir. Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha onalarimizdan so'radilar. U zot ham ayollari edi. Ey Zaynab, Oyishani qadamlarida ilgarilik ko'rganmisan? Zaynab onamiz aytdilar, Rasulullohning juft qalonlari. Ya Rasululloh, Oyishani zarracha sizga nisbatan xiyonat sezmaganman dedi. Lekin Madinada fitna tarqagandan kunora tarqab ketardi. Va payg'ambarimiz chiday olmasdan Oyisha onamiz oldiga keldi. Ey Oyisha, agar xiyonat qilgan bo'lsang, ochiq aytgin. Allohga tavba qilgin. Agar sen xiyonat qilmagan bo'lsang, menga Alloh seni oqlab oladi dedi. Oyisha onamiz aytdilar, "Men xiyonat qilganim yo'q" dedi. "Men pokman" dedi. Rasulimiz bunda Alloh seni oqlaydi dedi. Va hech qancha vaqt o'tmasdan payg'ambarimizga vahiy keldi. Qur'oni Karimdagi 10 ta oyat nozil bo'ldi. O'sha oyatlarning ilk oyati, "Ey Habibim, albatta ifni keltirganlar o'zingizdan bo'lgan bir to'da begona odam emas. O'zingizni jamoatingiz ichidan 3-4 ta odamlar bir to'da kimsalar. Uni o'zingizga yomonlik deb bilmang, balki siz uchun bu yaxshilik deb Oyisha onamizni pok ekanligini xabari kelganda payg'ambarimizning yuzlari yorug' bo'lib ketdi. Ey Oyisha, Alloh seni pok ekanligingni menga vahiy qildi dedi. Shunda Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytdilar, "Ey Oyisha, turing Rasulullohga tashakkur eting" deganlarida Oyisha onamiz dedilar, "Yo'q" dedilar. "Meni poklagan, men mana shunday fitnalardan oqlab chiqqan buyuk Robbimga men hamd va salovatlar aytaman. Men Allohimga tashakkur aytaman. Men poklagan Alloh bo'ladi" dedilar. Mana shunday voqealar Rasulullohning oilasida ham bo'lgan azizlar. Bu voqeani aytayotganligim turmushning sinovlari bo'ladi. O'ziga xos imtihonlari bo'ladi. Ahli oilada mana shunaqangi ishonchsiz kayfiyat paydo bo'lganda kalta binlarcha qaror qabul qilmang aziz yoshlar. Chunki shayton bor o'rtada. Fitnani olovlantiradigan turli munofiqlar bor. Ana o'shanda faqatgina Allohga qarab hukm qabul qilsangiz, Allohni o'zi haqdan haqqa, botilni botilga ajratib qo'yadi. Vaqtimiz bo'lib qoldi azizlar. Inshaalloh bu mavzuga yana bir fursat bilan qaytamiz. Allohdan duo qilib so'raymiz. Rabbiy Alloh, bizga yordam bering. Sayyidina Muhammad sollallohu alayhi
biladik olarak tarakçalarımızı, dilimizi ham, tilimizi ham, ofatlardan, türlü maloyani amallardan o'zingning hibzi himoyangda saqlagin va İçinde bir masa oldu. Doğa subhanallah.